Samarqand Ishtixon chorva bozori do'stlar, assalomu alaykum. Xudo xolasa 22-iyun sanamiz. Hafta kuniga yakshanba do'stlar, har hafta yakshanba kuni bo'ladi bu bozor. Xudo xolasa katta mollarimizni Elyor o'z YouTube kanalimizga joyladi do'stlar. Kirib ko'rib obuna bo'lamiz, layklarni bosamiz va yangi kanalimizga qo'y qo'shqor narxlarini olib boramiz do'stlar. Hammalaringizga omad tilaymiz do'stlar. Layklarni bosamiz. Yosh qo'zilardan do'stlar, mana sizlarga 4 oyliklardan hammasi urg'ochi ekan. Do'stlar mana. Aka nechi puldan deyapsiz? 2 milliondan kam bor a? Qancha so'rab bozor? 18 17 so'rayapti. Ha? 1 million 8, 1 million 700 gacha ham so'rayapti ekan do'stlar. 4 oylik urg'ochi qo'zilarimiz. Qayerda qo'zilar? Ha? Qo'chqorchalar do'stlar, ikkala mana shu qo'chqorchamiz aka. 3 million 8. Ikkalasini ha, bu ikkovi. 3 million 8 ga baraka. Qo'chqorcha bu. 26 oldi 36. Ikki oyliklardan ikkalasi 3 million 8 ga baraka bu. Qo'chqorchalar. Ikkalasi ham qo'chqor ha? 4 oylik, 5 oylik mana bu qo'chqorchalarimiz. Nechi pul deyapsiz? Nechi pul deyapsiz, aka aka? Yo'q qo'ymayman. 27 dan. 2 million 700 dan. Bozor qancha so'radi? 23. 2 million 400 dan so'radimi bular? Buni qancha so'radi? 23. Buni-chi? Buni ham. Buchi? 2. 2 deyapti. Buni 2 million. Aha. Qo'chqorchalar ekan do'stlar. Ajoyib qo'chqorlarimiz do'stlar mana. Bir yasharda oshgan deyilyapti, xudo xolasa. Bunisi nechi pul deyapsiz aka? Bunisi 5 million, ha? Bunisi-chi? 4,5. Buchi? 6. Bu ham 6. Ikkalasi ham 6 million do'stlar. Mana. Yoshini aniq bilmayman, lekin yoshda oshgan deyapti. Qo'chqorlar do'stlar. Bular qancha so'radi aka? Hali uncha tanlashmayapti. Ha. Aniq narx aytmayapti. Ha. Ular so'radi. 3600 uni so'rayapti. Uni 4,5. Qayerda qo'chqorlar? Ishtixonniki do'stlar. Xohlasa kam bor aka, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Urg'ochi qo'zilardan yana do'stlar mana 4-5 oylik bor deyilyapti. 3 milliondan egaladi aytilyapti. Hozir qancha so'radi? 2 million 400 ming. 2 million 400, ha? 2 million 400 dan bozor so'rayapti. Urg'ochi qo'zilar do'stlar. Qancha ketdi bu? 1 million 8 ga mana shu qo'chqorchamiz sotildi ekan. Va 2 oylik bormi? 2 oylik. Ha, 2 oyda oshgan. Mana shu sotilibdi 1 million 8 ga. Bunisi-chi? Bu ham sotildimi? Ular ham qo'chqorcha? Nechi puldan ketdi aka? 2 million 240 dan berdik ikkovlik bir joyga. Nechta? 5 ta berdi. 5 ta, ha? Barakasini bersin, 2 million 240 mingga. 5 ta qo'chqorchamiz sotildi. Mana pul sanashyapti akalarimiz. 2 million 240 dan berdik hammasi. Qayerda qo'chqorlar? Ishtixonniki, 8-chi. Mistalar. Barakasini bersin do'stlar. Ha. Ha, 4 oylik ziyod turar, ha. Bu topiladi yana. Ha, bormi uyga? Yana bor topiladi. 8-marta, ha? Nomerni aytamizmi? Ha? Telefon nomerini aytamizmi? Aytaveramiz. Nechi yil? 94lik. 476 476 87 00. 87 00. Aloqa chiqaramiz. Xudo xolasa qo'chqorchalarimiz yana bor uyda. Bor, bor. Urg'ochilar ham bormi? Bor, bor. Hammasidan bor, aloqa chiqaramiz. 17 deyapman kam bor. 1 million 700 kam bor. 2 oylik qo'chqorcha. Aha, bozor qancha so'radi? Bozor 14 ham narxi so'rayapti. 1 million 400 qo'shsa berib yuboramiz ya, qo'chqorchamiz. 1 million 800 dan kami bor. Qaysi qo'chqor endi bular? Bunisi qo'chqor, ikkitasi urg'achi. Manasi qo'chqor, bular urg'ochi ekan. Hammasi 1 million 800 danmi? Bozor qancha so'radi? 14 dan bermadik. 1 million 400 dan berilmayapti. Yosh qo'zi qo'chqorchamiz, urg'ochi ham bor do'stlar. Buni qancha deyapti bu? 1.5. Urg'ochimi? Qo'chqorcha. Ha? Qancha so'radi bozor? Bozor qancha so'radi? 1 million 100. Aha. 1 million 100 bozor so'rayapti ekan do'stlar. Urg'ochi qo'zilarimiz yana nechi puldan deyapti bular? 1.5 deyapti. 1.5? Ha. Kami bor. Bozor qancha so'radi aka? 13 so'ra. Nechi pul? 1 million 200 dan. Aha. 1 million 200 dan so'rayapti ekan. Urg'ochi ekan bular. Qo'zichalar. Egalardan 1 million 500 dan aytilyapti. Qayerda qo'zichalar bular endi? Aha. Do'stlar mana. 2 million 650 ga sotilibdi ekan do'stlar, mana qo'chqorchamiz. Mana barakasini bersin. 26,5 ga ketibdi. Yosh takachalar do'stlar, mana sizlarga. Qancha so'rayapti ekan? Buni aka 2800 so'rayapman. Ikkovini, ha? To'rtovini nechi pulga? 2.5 million. To'rttalasini 2.5 millionga. Mana kichkina ham bor-da endi. 2.5 millionga to'rttalasini so'rayapti. Bu uchovi. Bunisini 400 so'rayapti. Ha, bular 700 dan, bunisi 400 mi? 400 ming. 400 ming so'm. O'zi qancha deyapsiz aka? Buni 500. 800 dan bo'lsa Buni 500 deyapsiz. Kichkinani 500 bo'lsa. Ha. Ha, bunisi urg'ochi. Ha. Kattalar qancha? 800 dan. 800 dan bo'lsa beramiz. 800 dan bo'lsa berib yuboramiz deyapti. Bu bular nechi puldan? Ularni 1.5 dan deyapmiz. 1.5 dan, ha? Nechta tug'gan bular? Bu bir tuqqan echkilar. Bir tug'gan. Bular, onlari qochmagan. Bozor qancha so'radi buni? Bozor 1 million 50 dan. 1 million 50. 1 million 50 dan bozor so'ragan do'stlar. Echkilarimiz mana. Mana do'stlar davom etamiz. Bolali echkilar bor ekan mana sizlarga xolisi. 1.5 million egalari aytilyapti. Bolachasi nima edi bu? Takacha ekan bolasi. Hozir ichalasini bir joyga so'rayapsizlar, ichalasini bir joyga so'rashyapti ekan do'stlar. Bunisi ham urg'ochi ekan mana. 2 millionmi? Ha, 1 million 800 ga so'rayapsizlar. Ichalasini bir joyga 1 million 800 ga so'rab turibdi. Buni bolasi bor, bunisi yakka do'stlar. Bu bolani addin so'radimi? Bolali echkilar ham addin so'radimi? Buni addin so'ramaydi. Ha, so'ragan, ha? Bir joyga so'ralyapti. 1 million 300 ga mana shu echkimiz so'ralyapti do'stlar. Egalari 2 million. Aytilar ikki tug'ganlardi mana. Gapiradi, Yo'q, gapiradi. Gapiray. Bo'g'ozmi edi bu, qisirmi ekan? Bilmadi bey. Aha, aniq emas. Aha. Ha. Qayda? Bozor qanday bo'lyapti? Qayerda echkisi? Ha? Ha. Kelishtirib beramiz, ahvolimiz. Ikkita ha bu yerda. Ular bolachalar. Bu buni bolasi? Birinchi bolasimi deymi? Birinchi bolasi bu. Takachami? Bolasi katta ekan bu. Nechi pul deyapsiz buni? 1 million 200 ming? Bozor so'rayapti, ha. O'zi qancha deyapsiz? 1.5 million. 1.5. Burchi. Bunisini 2 million so'm deyapman, 1.5 million so'rayapman. Ha, 2 million egaladi, 1.5 million bozor so'rayapti ekan bunisi. Bu nima, takachami bu ham? Yo'q, urg'ochi. Urg'ochi nechinchi bolasi? Uchinchi bolasi. Aha. Bolali echkilardan do'stlar mana sizlarga. Yosh takachamiz do'stlar, mana e'tibor qilamiz. Chiroyli ekan, jinlari ham olingan. Quyosh tushib qolyapti. Qancha so'rak aka? 1 million 200 ming. 1 million 200 ming. 1 million 200 ga Mana shu takachamiz so'ralyapti. Yuz qancha deyapsiz? 14 ga bermadik. Aha, 1 million 400 ga berilmagan ekan. 1 million 200 so'rab turibdi. Aha, 2 million 700 ga mana shu qo'chqorchamiz baraka do'stlar. Oldiga qayga boradi endi? Oldiga qayga boradi? Qayerga ketyapti endi bu? Aha, 2 million 700 ha. Barakasini bersin aka. Ana.